Hozir biz Koreyadan tashqari bo'lgan E9, D10 yoki bo'lmasa H2, F2, F4, F5, F6dan tashqari chet tillilarni a'zo qilish sistemasini tushuntirib o'taman. Nastroykani bosasiz. Nastroykani bosganingizdan keyin davlatni o'zini Rossiya qilib olasiz. Keyin o'z-o'zidan chiqadi. Chiqib ketasiz. Odamchani bosasiz. Eng tepadagi da so'zini bosasiz, chunki har xil davlatlarning nomi yozilgan. Biz O'zbekistonning aholisini a'zo qilmoqchimiz. Mana orqasidan ketaverasiz. Narzullayeva. Imya. Iqbolxon. Otchество. Baydullayevda. O'zi harf kattayadi. Chiqib ketsangiz. Tug'ilgan yil kun. Faqat har bir harfda adashmasligingiz kerak, chunki O'zbekistonga ochilgandan so'ng yoki Qirg'izistonda faoliyat yuritayotganda yoki bo'lmasam Qozog'istonda, Moskvada, Rossiyada faoliyat yuritayotganda pasportda shot pasport ikkalasi bir xil chiqish kerak. Yo'masam siz daromad ola olmaysiz. O'shaning uchun obязательно odamlaringizga pasportingga jo'nat deb ayting. Aniq va to'liq yozish kerak. SW1234. Oddiy qilsangiz ham bo'ladi. SW1234. Misol uchun golosovoy pochtaga bizniki 1234 bo'ladi. Telefon nomer 998-93-404-2806. Plus yozilmaydi umuman. Primoy Namangan. Viloyati Yangiqo'rg'on tumani. И email обязательно yozish kerak. Juda ham oddiy qilsa ham bo'ladi. .uz qilsa ham bo'ladi. Obязательно mana bu yerdagi Gmail pastidagi kichkina klikni bosishingiz shart. Sponsor nomerini yozamiz. Sponsorimiz boya eng oxirida a'zo bo'lgan bo'lamiz. Artiqov Bahodirjon 138 11 422. Sponsor nomi obязательно kelib chiqadim deb qaraganingizda. Podtvердит bosasiz. Klik bosasiz. Podtвердит bosasiz. Уже mana bu kelib chiqdi. Mana bunaqa sistema kelib chiqadi. Разрешите bossangiz сразу o'zingizning pastingizdagi patino deydi-ku. Shogird a'zo qilgan bo'lasiz. Rahmat hammangizga.